Hayvon, yana tishingni yuvmasang, mana shunaqa oqartirib qo'yaman yana. Bundaqchi? He, ana красавчик bo'lding. A keyin qaytadan aytib yuribdi. Haydarlarga beraman sarrabdan ketasan-da. Ey, kamina g'alaba qozonadi. Tomosha qil derazadan. Quyosh qilar jiz jiz. Dadang keldi, qiz qiz. Ha, o'g'ilton, yarim kechasi qo'y yog'i yeb yuribsizmi? Ey, otaxon, tushunmaydigan narsangizga aralashmang, bu yerda rep battle bo'lyapti. Repmi? Qahmanda qilaman, qarab tur. Rep aytaman, eshit, hayotni dog'i, eshitganlarni gullaydi bog'i. Sen yurgan yoshlik chog'i, Eminemni men ko'targanman qo'y yog'i. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin o'zimga. Round hida. Yomon qildi otaxon. Papa, to'y ordingiz lekin sizni buyuk kelajak kutyapti. Uyga borgin, seni katta narsa kutyapti, hayvon, Maytay Plus. Cherryni mashinalari zo'rda, o'g'lim. Yig'ib qo'ygan pulim bor. Bitta mashina olib chiqay, sen mana shu yerda o'tirib tur. Давай, pa. Mashinani qara, asalligini. Assalomu alaykum, nima xizmat? Qizim, jicha yig'ib qo'ygan pulim bor edi, shunga mashinani moshinalardan ko'rsatib yuboring. Xo'p, bo'ladi. Bu avtomobilimiz Tiggo 2 Pro avtomobili. Qichiq ekan, singlim. Vo, bu Cherryni qanaqa modeli? Bunisi Tiggo 7 Pro. Hozirgi ko'rgan ikkala avtomobilingizni ham Boshlang'ich 25% dan to'lab, qolganini 5 yilgacha bo'lib-bo'lib to'lasangiz ham bo'ladi. Rostdan boshlang'ich 25% dan to'lasam bo'ldimi? Yuring, olaman, singlim. Ya qizim, vodiyda filialinglar borligini umuman bilmagan ekanman. Albatta, Andijonda ham, Farg'onada ham, Namanganda ham Cherry'ning filiallari bor. Ha, vodiyliklarga maza bo'pti-da. Bo'ldi, rasmiylashtiramizmi unda? Bo'ldi, qizim, mana yig'ib qo'ygan pullarim bor. Cherry, Cherry lady. Dada, mashinangizni pulini prodyuserimga tikib yubordim, uzr. Qizim, ambulatoriyaga admin bo'ladigan odam bor ekanda, ertaga kelin mana. Olmab, mashina olaman o'ylang, qanaqa mashina olding? Gibrid, gibrid. Gaz bersang ham yuraveradi, ovqat bersang ham yuraveradi. Stressga chiqma, stressga chiqma. Gay, gay, sekin chetga ol, chetga ol. Mashina olib minib yuraman degandim ha. Pap, yangi stilimga nima deysiz? Inayni hammasi deyman, ko'tar ishtonni, hayvon.